Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Vazira opa to'ng'ich qizi topib kelgan gapdan sal bo'lmasa esini yo'qota yozdi. Aniq shunday dedimi? Balkim yolg'ondir. Opa shunday deya qiziga najot tilaganday mo'ltirab qaradi. Xuddiki qizi yolg'on desa, hammasi yolg'onga aylanadiganday. Vazira opaning 3 ta qizi bor. Qizlari 16 ga qadam qo'yar qo'ymas eshigidan sovchilar aramaydi. Lekin to'ng'ichi Layloni ham, o'rtanchasi Dilafrozni ham qarindoshga uzatishdi. Kelinlari ham o'z jigarlaridan. Shu kenjasi Mehriniso sal boshqacharoq chiqdi-da o'zi. 5 yoshida o'qish yozishni to'liq o'rgatishdi opa akalari. Shu sabab Vazira opa turmush o'rtog'i Murodbek aka bilan maslahatlashib, 6 yoshdan qabul qilinadigan maxsus sinfga berishgan edi. Buni qarangki, 1 sinfda o'quvchi yetishmagan ekan. Zirak, bemalol o'qib yoza oladigan Mehrinisoni shu sinfga ko'chirishibdi. Eplab ketdi har tugul. Opa akalari kabi faqat a'loga o'qimasa ham, a'lodan ko'ra 4 bahosi ko'proq bo'lsa ham, har holda 3 va 2si yo'q edi. Fikrlashlari ham teran, o'tkir. Dunyo qarashi keng qiz bo'lib yetishdi Mehriniso. Shu 14 ni to'ldirib, 15 ga o'tar payti maktabni bitirdi. Oiladagi boshqa farzandlar qatori Murodbek aka Mehrinisoni ham qaysi oliy o'quv yurtiga kirib o'qishiyu, so'ng qayerda ishlashgacha rejalashtirib qo'ygan edi. Ammo qiz tushmagur, to'qimachilik kombinati bilim yurtiga hujjat topshirib kelibdi. Ana o'sha kungi g'alvani ko'ring edi. Chuvullashib o'zini urushayotgan opalarga ham dag'dag'a bilan ertaga borib hujjatlaringni olib kelamiz deb turgan akalariga ham tesrayib o'sha yerda o'qib to'quvchi bo'laman. Gap tamom deb turaverdi. Murodbek aka viloyatdagi yirik korxona rahbari, hissadorlik jamiyati raisi bo'lgan voqeani Vazira opadan jim eshitdi. Ertasiga Mehrinisoni mashinaga o'tkazib o'sha bilim yurtiga o'zi birgalashib bordi. Zamonaviy o'quv xonalari, zamonaviy jihozlangan amaliyot sexlarini ko'rib, ko'nglida qoniqish hissi paydo bo'ldi. To'g'ri-da axir, o'zining qo'l ostida ishlayotgan ishchilar ham shunaqa bilim yurtlari talabalari bo'lishgan axir. Hamdo'stlik mamlakatlaridagi yirik sanoat korxonalaridan bo'lmish to'qimachilik kombinatini kirib ko'rmoqchi bo'lib, kombinat direktoriga telefon qilishlarini qorovulxonadan iltimos qilgan edi. Kombinat rahbari o'zi chiqib kelib, ota bolani ichkariga boshladi. Keng sexlarda ish qaynardi. Bir xilda no'xat gullik xalat kiyib, kasinka bog'lab olgan qizlar, to'q ko'k rangdagi shim va futbolka kiygan yigitlar to'quv dastgohlari oldida butun diqqatini o'z ishiga qaratib ishlashar. O'tib qaytayotganlarga deyarli e'tibor qilishmasdi ham. Kombinat direktori hamrohligida sexlarni aylanib, uning ish kabinetiga kelib o'tirgan Murodbek aka qizining qilib qo'ygan ish haqida gap ochdi. Suhbatdoshi kotiba qiz olib kelgan choyni qaytarib, piyolaga quyib uzatarkan savol berdi. "Xo'sh, sizning qaroringiz Murodbek Rahimovich, bilasizmi do'stim, jahonga o'z avtomobillari bilan tanilgan Ford kompaniyasi egalarining oilasida temir qonun bor. Har bir yosh avlod maktabni bitirgach, albatta zavodda 2 yil oddiy ishchi bo'lib ishlashi, zavod ishchilari oshxonasidan hamma qatori ovqatlanishi kerak. Shundagina haqiqiy ishchini tushunib qadrlaydi. Mehriniso qizim kombinatda ishlab ko'rsin. Balkim keyinchalik oliygoh o'qishga kirib, o'z sohasi bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lib yetishar. Endi u yog'i vaqtga bog'liq. Shunday qilib, 15 yoshida to'qimachilik kombinati qoshidagi hunar kasb bilim yurtida o'qishni davom ettirdi Mehrinso. Opa akalarining istehzo yu kinoyalariga parvo ham qilmadi. 6 oy o'tib, o'qishni bitirib, to'quv sexiga to'quvchi bo'lib ishga qabul qilindi. Aksariyat o'rtahol oilalarning qizlari orasida kiyinishi va zamonaviy soch turmagi bilan holday ko'zga tashlanib turuvchi bu oq yuzli, shahlo ko'z, qoshlari kamondek,
uymoqdekkina labi ustida, latif burni yonida, jimitdekkina xoli bor qizni ko'rganda, beixtiyor tikilib qoluvchi yigitlar ham serob edi. Ammo qizgina barchaga birdek beparvo edi. Har oylik olganda, akalari va opalarining masxara omuz nigohlari va istehzolaridan otasi qutqardi. Hech biring hali menga bir so'm pul ishlab olib kelib berganlaring yo'q. Bas qillaring, halol mehnatining puli bu, erkatoy boyvachchalar. Murodbek akaning shu so'zlaridan so'ng haytovur tinchishdi. Ro'parosa bir yil ishlagach, rahbariyat yo'llanmasi bilan yengil sanoat oliygohiga o'qishga kirdi. Ishini ikkinchi smenaga ko'chirib, ham ish, ham o'qishini binoyiday eplab ketdi 16 yoshida. Oradan 2 yil o'tib, ma'muriyat texnolog lavozimiga tayinlanganida bor yo'g'i 19 yoshda edi. Endi sovchi aramasdi eshikdan. Lekin hamon o'sha qaysar edi qiz tushmagur. Opalari ota rayiga qarshi bormay, o'z qarindoshlariga uzatilgani uchun Mehrinisoga ham qarindosh urug'dan xaridor ko'p edi. Ammo qiz tegmayman deb turib olsa-ding, hali erta. Bu birinchidan, qarindoshga tegish shartmi? Bu ikkinchidan, deya shartda gapirdi. Chunki o'zi ishlaydigan to'qimachilik kombinatida bir yigitning nigohlardagi savol va so'roqlari, shu nigohlar o'zining nigohiga beradigan javoblari uni maftun qilgan edi. Bu yigit oddiy ishchi edi. Qaddi-qomati ham, qiyofasi ham, sochlari ham, hatto nigohlari ham hind aktyori Jitendraning quyib qo'ygandek o'zi edi. Boshqa yigitlarday suqlanib qaramasdi u qizga. Uning qarashlari sokin, o'ychan edi. Ba'zan ma'yus edi nigohlari, ba'zida esa quvlik, sinchkovlik, quvnoqlik zohir bo'lardi bu nigohlarda. Lekin faqat shu nigohlargina, ko'zlargina so'zlashardi. Agar kombinatda yuzlashib qolishsa, bir necha soniyagina ko'zlar so'zlashardi-yu, yana ikkovi jim ikki yoqqa ketishardi. Mehriniso josuslar orqali bilib oldiki, yigitning ismi Zohirjon ekan. Buxoroning uzoq tumanidan, ayolmand oilaning farzandi. Opa akalari jami shu kombinatda 6 nafar kishi ishlarkan oilasidan. 13 farzandning 11-si ekan oilada. Mehriniso bu tafsilotlarni eshitib ma'yus tortib qoldi. Hayotda otasi begonaga, ustiga ustak, uzoq tumanga bermaydi uni. Xayoliga kelgan bu fikrdan o'zi ham uyalib ketdi. Hali Zohirjon unga bir so'z demagan bo'lsa, nega umidvor bo'lib yana umidsizlanmoqda? Uyat-ku axir. Zohirjonga ham xuddi shunday josuslar Mehriniso haqida aytib berishdi bor gapni. Yigitning ko'ziga ham mung cho'kdi. Kimsan, hissadorlik jamiyati raisi qizini unga berarmidi? Lekin Zohir hech kimning xayoliga kelmagan ishni qildi. Tap tortmay, Murodbek akaning ishxonasiga borib qabuliga yozildi. Murodbek akaning oldiga kirgach, ish kabinetidagi qimmatbaho mebel, stol ustidagi selektor uskunasi, bejirim billur qandil, qora charm qoplangan orom kursi va ular o'rtasidagi tiniq shisha stollarni bir-bir ko'zdan kechirgancha jim turaverdi. Qarshisidagi salobatli kishi esa nihoyatda kelishgan bu yigitning so'z boshlashini kutib, betoqatlanib, stolga ruchkani taqillatib urgach, nimaga kelgani esiga tushdi. "Men sizda ishim bor edi, aka." U sal sarosimada so'z boshlagan edi. Murodbek aka jiddiy ohangda dedi. "O'tirib oling. Bilaman ish bilan kelganingizni. Sal o'zingizni bosib oling. Qani endi gapiringchi, eshitaman." Ichida baxt az tavakkal degancha Zohir maqsadini londa qilib aytib qo'ydi. "Men qishloqdanman. Oilada 13 farzandmiz. Otam, onam kolxozda ishlashgan bir umr. Men, aka opalarim oddiy ishchi. To'qimachilik kombinatida ishlaymiz." Murodbek aka to'qimachilik kombinatini eshitib biroz sergak tortib qoshi chimirildi. Zohirjon esa yerdan ko'z uzmay ohista davom etdi. "Oldingizga yigitlik g'ururim, jonim,
umrimni garovga qo'yib keldim. Mehrini sog'ni sevaman. O'ziga hech narsa deganim yo'q. Siz menday bir kambag'al ishchiga qizingizni berarmidingiz? Men uni baxtli qilishga so'z beraman. Murodbek aka ko'pni ko'rgan bo'lsa-da, biroz esankirab qoldi. Ichida yigitning jasorati va matonatiga qoyil qolayotgan bo'lsa-da, sezdirmaslikka urindi. Umr savdosi axir.